Endi Bunyodkorning hujumi Ulug'bek Abdullayev markazdan Nurullo chap qanotga Tamivaga to'pni aniq yetkazib berdi. Tamiva to'pni qabul qilmoqda, jarima maydonchasiga kirib borish imkoniyati bor. Tamivada kirib bordi, uzatmasi aniq, zarba va gol! Farrux Ikromov ajoyib hujumni gol bilan yakunlayapti. Tezkor hujum, chiroyli kombinatsiya va hisob. Tamiva Ikromov o'yindan tashqari holat yo'q, himoyachilari yolg'iz qoldirishayapti. Takror va takror ko'ramiz. Golni. Gol! Gol top darvoza to'riga kirib ketmoqda. Hech kimga tegmagan holda himoyachilar bir-birlariga xalaqit qilib qolishdi. Mana shunday tarzda gol o'tkazib yuborishni hech kim kutmagan bo'lsa kerak. Qadrli do'stlar, Lukic uchrashuvda hisobni ochyapti. Mana bu ikkita o'zgarish baribir o'z samarasini bergandek. Albatta Suhrob Berdiyev aynan standartni ishladi, zaxiradan maydonga tushib va Lukic uni muvaffaqiyatli amalga oshirdi. Diqqat qilamiz, hammasi qanday sodir bo'ldi? To'p hech kimga tegmadi va bitta sakrab darvoza to'riga borib tushmoqda. Noodatiy gollardan biriga shohid bo'ldik biz. Mehmonov qarang. Kombinatsiya ham bu yerda yana xato. Bekmurodovning xatosi, Abdullajonov endi chap qanotdan oldinga qarab boryapti, Kimboyong ochilyapti. Zarba! Gol! Turon gol urmoqda, Abdullajonov o'z maqsadiga erishmoqda. Igor Shkvirin. Mana bu uning yordamchilari, zaxiradagi futbolchilarning quvonchli cheki yo'q. Igor Shkvirin hozir ko'rsatmalar berishni davom ettiryapti. Zabelin diqqat markazimizda. U markazda gol! Dahshatli gol! Burchakdan hozir Andijon vakillari raqib darvozasiga to'p kiritmoqda. Vladislav Vasiliyev dahshat. Shunchaki super, fantastik zarba. Zarbaga e'tibor qarating, zarbaga takroran ko'ramiz. Qoyilman, shunchaki qoyilman. Andijon hisobda oldinga chiqib olyapti. Qizilqum ketma-ket 5 ta o'yinda mag'lubiyatga uchramayaptimi?